Avtolab olib kelasan, benzin. Irildan kelgan mana hovur. Bir bala qilib vaqt yo'q ekan akani. Bir bala qilib keldik. Bir bala qilib o'rtaga odam solib topib keldik. Domlalarni ham kechqurun darsi bor ekan, domlalarni ham hilla tovib keldik lekin. Davulnangiz, astraxondoz, pastraxondoz bezovta qilsa shu odamga murojaat qilaverasiz. Bemalol, mana u 24 soat telefon. 24/7 onlayn bu yoq. Onlaynda o'ylamang. Qurilish, uy qurish, katish patish qurish bo'yicha bu yoq mutaxassis. Ha, haqiqatdan lekin. Bolalaringizni ilmli ziyoli qilaman desangiz, domla bir qarab qo'ying. Ha, qarang, qarang. Ilmli ziyoli qilaman desangiz, Salafanda berib yuboring, berib shu odamga murojaat qilaverasiz. Kelajakda bir 24 soat onlayn deb yutuq qo'ydi, onlayn. mutaxassis bo'laman degan. 26 soat onlayn. Ha, onlayn. Faqat ukkoldan dars beradi. Yo'q. Ukkoldan dars beradi bu odam. Kursi qimmat domlalarni. Telegram kanalini taylab qo'yaman o'zim. Kirib bemalol tanishaverasizlar.